Bismillahirrahmanirrahim ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. İnsan go'rkovlik qilib mehnat qilsa, davlat tomonidan unga bir yetarli oylik berilmasa, shunda odamlar o'zlari ko'nglidan chiqarib bergan narsalarni olish joizmi dedilar. Endi bu savolga sabab bo'layotgan narsa shu ekanki, mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan bir hadis keladi. Bir insonni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zakotni yig'ib kelishga jo'natganlarida haligi inson borib zakotlarni yig'ib keladi-da, keyin odamlardan qo'shimcha o'ziga yana sovg'alar, bir narsalar ko'tarib keladi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haligi odamni qattiq koyidilar, malomat qiladilar. Onangni uyda o'tirmabsan-da, ko'rarding, senga sovg'a beriladimi, yo'qmi? Deganlar. Hozir hadisdagi holatga tushib qolmaydimi bu go'rkov kishining holati, deyaptilar. Haqiqatan to'g'ri, ya'ni agar bir boshliqlar tomonidan oylik beriladigan ish bo'lsa, inson o'shanga qanoatlanmasdan qo'shimcha odamlardan ham narsa olsa, bu go'yoki pora bo'lib qoladi. Aslida shunaqa. Lekin pora nima? Biz shuni tushunib olishimiz kerak. Pora shuki, birovni haqqini yeyish evaziga olinayotgan pul pora deyiladi. Masalan, men qoziman, masalan yani. Meni oldimga ikkita odam talashib kelyapti. Menga davlat tomonidan oylik to'lanadi. Endi men bittasidan men pul olyapman ozroq. Ana endi unda men nimaga pul olaman? O'shani bir ma'lum bir haqqini yeyish uchun nariga ketishligini. Ya'ni bunga yon bosish uchun. Ana shu harom deyiladi. Davlat tomonidan ajratilgan pulga qo'shimcha pul olyapman men. Haligi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlari ham xuddi shunaqa ma'no. Ya'ni u Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonidan unga aslida sadaqalarni, zakotlarni yig'ib kelganligiga pul ajratilgan. Shunga qo'shimcha qanoat qilmasdan u yana zakot beradigan odamlardan pul olyapti. Ma'lumki, ular pul berganda unga yuz xotir qiladi. Ya'ni keyin qaytib kelganda yana haligi ozmoz kech boraveradi ham zakotlardan. Ana shu narsalar ko'zda tutilgandi unda. Lekin mana bu go'rkovlik qilingan bunaqangi narsalarda davlat tomonidan o'zi bir tuzuk pul ajratilmayotgan bo'lsa va boshqa musulmonlar tomonidan ham unga bir yordam qilinmayotgan bo'lsa, endi shuning uchun odamlardan qo'shimcha mablag' olishligi bu tirikchiligini o'tkazishligi uchun bu joiz narsa. Aslida bu go'rkovlik aslida musulmonni musulmonlar ustidagi haqqi. Aslida bu unaqa oylik to'lab qilinadigan ish emas, lekin hozirgi kunda musulmonlar ana shu huquqlarni e'tiborsiz qoldirdi. Shuning uchun majbur bo'lindiki, endi bir go'rkov saylab qo'yilishga. Masalan, aslida azon aytish ham xuddi shunaqa. Aslida azon aytish bu odamlar talashib qur'a tashlab qilinadigan ish aslida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda shunaqa deganlar. Agar azonda birinchi safda qanaqangi ajr borligini bilganda odamlar talashib kelardi shunga deyilgan. Lekin endi odamlar hozir shu narsalarga e'tiborsiz bo'lib qoldi. Shuning uchun iloji yo'q, endi pul berib bo'lsa ham bitta muazzin tayinlanadi. Bu go'rkovlik ham xuddi shunday. Go'rkov endi shu go'r qozib shu yerda ish qilgandan so'ng u ham oilasi bor, tirikchiligi bor, iloji yo'q, unga ajratish kerak. Masalan, Abu Bakr radhiyallohu anhu xalifa bo'lganlarida aslida xalifalik bu ummat ichidagi vojib farz narsa. Ya'ni u oylikka qilinadigan ish emas aslida. Lekin Abu Bakr radhiyallohu anhu endi xalifa bo'lgandan keyin iloji yo'q, o'zini ishini, dehqonchiligini, tijoratini qilib yurishga vaqti bo'lmaydi, odamlarni ish bilan mashg'ul bo'ladi. Shuning uchun Abu Bakr radhiyallohu anhu aytganlarki, meni o'zimni tijoratim, tirikchiligim bor edi. Endi meni xalifa qilib qo'ydinglar, bo'lmasa menga shu tijoratimdan keladigan pulni endi to'laysizlar degan. Yoqmasa meni qo'yinglar, o'zim tijoratim qilaman degan. To'g'ri gap bu mana. Demak, ana bu asli kasb qilib olmagan, lekin iloji yo'q, kasbidan mashg'ul bo'lib qolyapti shu ishda deb. Shuning uchun ham pul olishga haqqi bo'ladi. Ana bu go'rkovlik ham xuddi shunday. Agar odamlar o'z ko'nglidan chiqarib bersa, o'shanga mablag' olsalar bo'ladi. Vallohu alam.